Ha. Ahvol chatoqqa o'xshaydi. Bundan battar men ko'rganman. Meni kechir. Bizga hozir o'sha dahshat asqotardi. Stark, u keldi. Shuni ziyofat dedimi? Doktor Banner. G'azabingizni ko'rsatishning ayni vaqti. Ay, hammangni uyiga bor, bu anjan shapalag'i bo'ladi. Yigitlar, Haydasang kuz hayda, kuz haydamasang 31-dekabr kuni hayda. Buyur, kapitan. Diqqat! Portalni vayron qilmagunimizcha ularni chalg'itib turamiz. Barton, ana u tomga chiqasan. Sergak tur. Dushmanni qay tomonda ekanini aytib turasan. Stark, ko'chani himoya qilasan. 3 kvartaldan o'tib ketganni kulga aylantirasan. Eltib qo'yasanmi? Albatta. Ehtiyot bo'l. To'rt. Portalning chiqish joyida katta to'qnashuv uyushtiramiz. Chaqmoq qo'lingda, maxluqlarni jizg'anak qil. Biz ikkimiz yerda qolib, ularni yakson qilamiz. Hulk, ularni majaqlab tashla.